Assalomu alaykum, Katolus kanalini hurmatli tomoshabinlar. Bugun Farg'onaga ko'mir qozonlar markaziga navbatdagi katollarimiz yetib keldi. Rossiyaning Novosibiridan Cooper katollar. Xadavoy katollar hisoblanardi. Bu katollar do'konimizda yo'q edi. Zagaz qildik, yetib keldi. Bitta zapravkasi bilan 150 kvadratli xonadonlarda 8 soatgacha yonadigan Cooper Oak 15 katollarimiz hamda shuni Cooper Oak 200 kvadratgacha 8 soatgacha yonib turadigan katollarimiz keldi. Hamda bitta zapravkasi bilan 30-36 soat yonadigan 200 kvadratli xonadonlarda mega katollarimiz ham xudo xolasa yetib keldi. Hozir betta yo'q katollarni zakaz qilaveri, xudo xolasa keldi, bemalol yo'lni kelib sotib olishlaring mumkin. Novosibirda ishlab chiqarilgan Cooper katollarda hamma versiyasidan bor. Expert dismi, Mega dismi, Pro Turbo dismi, Pro o'zi, Oak, Proactive. Karbo yo'q, lekin karbo shu aprelning oxirigacha keladi. Shu rasmda hamma katollar pashetda bor hammasidan mana. Xudo xolasa kelib sotib olishlaring mumkin. Bizning manzil Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida. Videoda opsioniyasida ham Telegram kanalimiz bor. Shiklansalang, joyimiz zakazasini joylashtirib qo'yganmiz. Agar o'zingizni vaqtingiz bo'lmasa, bu yerga kelishga zakaz qilsangiz, 12 ta viloyatga kelishilgan holda dastavka qilib beramiz katollarni. Kim qanaqa savoli bo'lsa, qanaqa fikri bo'lsa, katollarning narxi kerak bo'lsa, kommentariyaga yozing. Xudo xolasa javob berishga harakat qilamiz. Qaytarib o'taman, bizning manzil Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida. Pastdagi raqamlarga Telegramdan yozsanglar, xudo xolasa joyimiz lokatsiyasini ham tashab beramiz. Bizi ko'mir qozonlar markazida Rossiya Novosibirda ishlab chiqarilgan Cooper katollar hamda o'zimiz ishlab chiqargan ko'mir katollar bor. Hammasidan. Buni 100 kvadratga deysizmi, 150 kvadratga deysizmi, xullas turidan bor. Siz oqtargan katollar hammasi shitda bemalol kelib sotib olishlaring mumkin. O'zimiz 10 kilovatdan 200 kilovatgacha katollar ishlab chiqaramiz. Polni katol ko'mirga, o'tinga va elektrga manaqa joydan ten qatirsalar ham bo'ladi. Bu Cooper katollarda ham shunaqa ten tushadigan joyi bor. Xullas katollarda turidan bor. Siz oqtargan katollar hammasi shitda. Charchab qolmayapsizlarmi? Ko'pchilik so'rardi, turbo, pro turboni qayda ventilyator bilan bor. Buni ham hozir bizda 22 kilovatligi hamda 28 kilovatligi, 36 kilovatligi bor. 16 kilovatligi eng kichkinasi 160 kvadratli xonadonlarga. Bu tugab qoldi. Megani ham ko'pchilik so'raydi. 16 kilovatligi bor bizda, 160 kvadratga i 20 kilovatligi, 2 kvadratga i 32 kilovatligi bor. 320 kvadratga. Cooper Expert'da bitta zapravkasini bir sutka oladigan. Buni ham 22, 30ligi hamda 45ligi bor. Ko'pchilik so'raydi, ustida ovqat qiladigan praktik katollarimiz ham bor mana. Bemalol ustini ochib, ovqat, choy-poy qaynataverasizlar. Hali davlatga beriladigan xoka yoqish uchun xolasalar u prodoziga ventilyator, proton regulyator qo'yib beryapmiz. Xokani ham yoqaveradi kerak bo'lsa. Xullas videoga like bosib qo'yamiz, kanalga mehmonlar. Albatta paytsiz tumasini bosib qo'yasizlar. Kimga shunday ko'mirli katollar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqarasizlar. Bizning manzilga, o'sha do'konimizga kelinglar. Katollarni hamma turidan bor. Bemalol sotib olasizlar. Hozirgi paytda nalichida bor. Avgust sentyabrda, lekin bu katollar jiccha yo'qolib qoladi. Shuning uchun vaqti bor-da katollarni sotib olinglar. Qanaqa savollar bo'lsa, kommentariyaga yozinglar, xudo xolasa javob berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar.